bizga ma'lumki dunyoda dasturlash tillari juda yam ko'p java skript php python java va hokazo shunga o'xshash bir qancha turlar mavjud cps c, c ularni hammasini o'zini uzun sintaksisi o'zini demak ma'lumot turlariga demak o'zini ishlatilish sohalariga ega hammasi o'z uz o'zini yo'nalishida ishlatiladi ana endi bu dasturlash tillarini o'rtasida ma'lumot almashish uchun jison yani, formati ishlab chiqilgan biz demak hozir cokini ko'rib chiqdik cokini formati mana bunday ko'rinishda edi kokini formati mana shu ko'rinishda ya'ni string formatida bu formatni demak ixtiyoriy dasturlash tili o'qiy olishi mumkin ya'ni buni pars qilib demak ixtiyoriy dasturlash tilida biz buni o'qitishimiz mumkin kokilarni faqatgina demak brouzerdan o'sha server bilan muloqotini ta'minlash uchun ishlab chiqilgan bu koki <-ky> shuning e, uchun faqatgina biz front dasturlash tillarini ma masalan javaskript bilan faqatgina server dasturlash tillari ya'ni serverda qanday dasturlash tili e, mavjud bo'lsa xuddi shu dasturlash tili bilan o'rtasida muloqotni ta'minlash uchun ishlab chiqilgan k va xuddi shunday yana jison formati ham ishlab chiqilgan bu faqatgina demak front qismi bilan emas balki ixtiyoriy dasturlash tilidan ikkinchi bir dasturlash tili ikkalasini o'rtasida demak ma'lumot almashish uchun ishlab chiqilgan bu jison formati keling biz jison formatini ozgina tushunib olaylik bir misol bilan ko'ramiz demak bu yerda reference javascript referenega kiradigan bo'lsak mana bu yerda demak jison formatimiz mavjud uni ko'rib chiqamiz demak jison string va jison pars funksiyasi mavjud o'zi ikkitagina keling mana shu funksiyalarni ko'rib chiqamiz keling biror bir o'zgaruvchi olaylik masalan e mana shunday o'zgaruvchi bo'lsin keling bu shunchaki ixtiyoriy son qiymatdagi o'zgaruvchi bo'lsin unda demak biz konsolga konsolgajison obyektini chaqiramiz va jison obyektini string gifi buyrug'ini chaqiramiz a b s o'zgaruvchini ko'rsatib qo'yadigan bo'lsak unda mana natijani ko'rishimiz mumkin mana demak to'rt qiymati shunchaki bizga chop etildi ya'ni bu faqatgina bitta son o'zgaruvchimiz edi buni jisonga xuddi shu o'zi holatida demak o'tqaziladi string beradigan bo'lsak masalan string yozadigan bo'lsak mana ma string so'zi ekranga chiqarildi demak bu o'zgaruvchilar o'z, oz holicha chiqarilar ekan ya'ni buni boshqa dasturlash tillari ham barchasi demak o'z holicha o'qib oladi ana endi keling misol uchun massiv qiymati bo'lsin agar siz boshqa dasturlash tillarida ham massivdan foydalanish ko'radigan bo'lsangiz barchasi bir biridan farq qiladi ya'ni qaysidir dasturlash tilida biroz boshqacha kiritilsa mana javaskriptda masalan bunaqa kiritiladi mana shuni demak brauzerda ko'radigan bo'lsak jison formatida bu demak mana bu ko'rinishda chop etiladi bu demak jison formatdagi ko'rinishi javascript jison formatiga nisbatan yaqin ya'ni uni kiritilishi o'qilishi jison formatiga nisbatan yaqin hisoblanadi lekin biz buni to'g'ridan to'g'ri doğru biz massiv deb keta olmaymiz ya'ni bu string aslida mana bu yerda demak string belgilari mavjud aa string mana misol uchun keling mana shu yerda o'zida ham bajarib ko'ramiz bu amallarni string difi va abc o'zgarishini qo'yadigan bo'lsak mana bu yerda demak yaxshiroq ko'rinyapti mana demak qo'shtirnoq ichida bu demak string holatiga keltirilgan formati Yine, bundan biz to'g'ridan to'g'ri doğru massiv sifatida foydalanib ket olmaymiz ya'ni bu string ko'rinishida boshqa bir tilga yuboriladi va u o'zini formatiga buni o'girib oladi ya'ni buni o'girib olishimiz uchun jison pars ishlatishimiz kerak keling mana bu yerda string deb yozib qo'ya qolaylikison stringi o'zlashtiramiz va bu string ifini men demak biror bir o'zgaruvchiga o'zlashtirib ko'raylik masalan a degan o'zgaruvchiga string ifini o'zlashtirib ko'raylik masalan biror bir nolinchi elementini bu yerda ko'radigan bo'lsak demak hozir bizga xatolik haqida hech narsa bermadi lekin biz mana a o'zgaruvchini chiqaradigan bo'lsak mana e'tibor bering ha o'zgaruvchimiz demak bizga mana bunday belgini bizga chop etmoqda ya'ni massivni birinchi belgisi ya'ni bu mana bunday string edi buni demak nolinchi elementi bu mana yani, bu qiymat hisoblanadi ya'ni bizga birni emas mana bu qiymatni chiqarmoqda agar biz ni nolinchi elementini chiqaradigan bo'lsak aslida bizga bir chiqishi kerak edi bu massivda lekin bizga string ko'rinishdagi buni string formatida deb turib hisoblayapti va mana bunday ko'rinishda beryapti ana endi biz buni to'g'ri olishimiz uchun oldin demak string ifini pars qilib olishimiz kerak jison pars ya'ni stringlangan formatni jison formatiga o'tkazilgan formatni yana demak orqaga qaytarish ya'ni mana shu dasturlash tilini qanday o'zgaruvchilar mavjud bo'lsa xuddi shu tilga moslab chiqish hisoblanadia v bu yerga mana bunday nolinchi element deb qo'yadigan bo'lsak unda a o'zgarishini chop etaman mana bu yerda bir qiymati chop etildi ana endi to'g'rilandi ya'ni mana bumiz yana demak bizga massivni qaytaradi mana bu yerdan ham ko'rishingiz mumkin mana bu massiv qiymatini qaytaradi agar shunchaki biz string ifi o'zgarishini o'zini olganimizda edi u bizga mana bunday string formatini qaytarar edi xuddi shu ko'rinishda ixtiyoriy işte, o'zgaruvchimizni obyekt bo'ladimi yoki buling bo'ladimi ichma ich massivlar ichma ich obyektlar bo'ladimi ixtiyoriy murakkab tipdagi ma'lumotlarimizni jisonga o'tqazib yana demak jisondan pars qilib qaytarib olishimiz mumkin ekan biz hozir bitta dasturlash tili javascript o'rganganimiz uchun javascript o'zida stringlash va uni pars qilishni o'rgandik albatta buni boshqa dasturlash tiliga yuborib u yerda yana o'zini buyruqlari mavjud qanday masalan phvda jison dekod masalan funksiya bilan demak uni qaytarib olinadi e ya'ni o'zini u pchpni o'ziga mana shu JSON stringlangan JSON formatini phpni o'zini demak o'zgaruvchilariga moslashtirib oladi xuddi shu orqali demak dasturlash tillari bir biri bilan ma'lumot almashinishi mumkin